Mashina olaylik, man Vangani mobilograf bo'lganman, bilaman, pishiq chiqadi. Umid aka, man dodam madasi laqab Tarus Safar bo'lgan. Mana shu zo'r, man bilaman. Mashina olsangiz, sanga o'xshab oppoq chiqadi. Mana buni olaylik, manga o'xshab qizil chiqadi, Umid qarang. aka, mana shu sizga o'xshab qizil chiqadi, man bilaman, manga ishoning. Men aytganimni qil, mana shu pishiq chiqadi. Umid aka, man oshxonada Mana shuni man qo'y. bilaman. Umid aka, mana bu guliston olaylik. Naryoqda shuni arzonroq ko'ruvdik. Mana shu shirin, Umid aka, usilib yotibdi. Bir xil, sani yurging kelmayapti просто. Mandagi sal yo'qotganim yo'q, rostdan mana shu Boshqa mazasi joyda shirin. arzon ko'rsangchi. Nima farqi bor? Mana shu Olmaylik, shirin. yurishda olaylik. Mashina olmaylik, yurishda olaylik. Shu yerdan olsangchi narsalarni. Ketdi. Korzinkada har kim xo'jayin bo'lishi mumkin.